O'sha yerda отказ qo'ryapman degan paytimda Jasur akam motivatsiya bo'lsin deb aytayapti. Uyli bo'lasan, uyingni yana kelgan senga berib olishgan. Men aytayapman işte yig'lab yotibman-da, ey xudo. Men Toshkentda faqat kvartira to'lab o'tib ketaman ekanda deyapman-da. Chunki nimaga? Men urusha olmayman. Menda urushadigan narsa yo'q, kuchim yo'q. O'zingiz ishonmadingiz. O'zim ishonmayapman. Men deyapman, ey xudo, faqat kvartira to'lab o'tib ketaman ekanda, men ham deyapman, hali bo'yda yutib, mana chonali uy deysiz, sovg'a qilib, onamning reaksiyalarini ko'rgim keladi. O'sha holatda masalan, uyni sovg'a qilganda hali qanaqa bo'ldi ekan, akamlar nima qildilar ekan deyman. Chunki nimaga? Bo'yimda hech qachon ko'rishmagan. Faqat joy namozda yig'lab o'sha yerda videolar ko'rganman. Endi ko'rsangiz haqiqatan ko'zingizdan yosh oqib ketadi, hali ko'rsam men. Men uyga ololmaymanmi deyapman. Endi yotib olib yig'layapman. Holatim yo'q, juda ham ahvolim og'ir. O'sha bo'yda chiqdim. 1 minut ham bo'lmadi-da. Yutdim. Qanaqa holat dedim, qanaqa bo'lib qoldim, yig'layapman-da. Uyni bitta ko'tarib olib chiqishdi. Uje yana osmonga uchib ketdim-da. Uje yana hamma narsa shuni unutdim-da. Dahshat bo'ldi-da, juda ham kutmagandim.